Qaysi yurtda inson hayoti, qadri va sog'lig'iga e'tibor yuksak darajada bo'lar ekan, bu albatta o'sha mamlakatning kelajagi barqarorligi, odamlar turmushining obodligidan darak beradi. Yangi O'zbekistonda prezidentimiz tashabbusi bilan inson qadrini ulug'lash maqsadida keng qamrovli islohotlar amalga oshirilmoqda. Ushbu sa'y harakatlarining barchasi xalqimiz turmush farovonligini yanada oshirish, inson manfaatlarini ta'minlash kabi ezgu maqsadlarga qaratilgan. Mazkur jarayonlarda o'z saflarida 5,5 milliondan ortiq a'zoni birlashtirgan O'zbekiston kasaba uyushmalari ham faol ishtirok etib kelmoqda, xususan kasaba uyushmalari xodimlarning ijtimoiy iqtisodiy manfaatlar va mehnat sohasidagi huquqlarini himoyalash bilan bir qatorda mehnatkashlar va ularning oila a'zolari salomatligini mustahkamlash va sog'lomlashtirish yo'nalishlarida ham tizimli ishlarni olib bormoqda. Xuddi shu maqsadlarda yangi zamonaviy sanatoriyalar barpo etilib, mavjudlarining moddiy texnik negizi mustahkamlanmoqda. Bugungi kunda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasida 26 ta sanatoriya bo'lib, yil davomida 160 ming aholini salomatligini mustahkamlashimiz mumkin. Ya'ni shunga imkoniyatimiz yetarli. Nima uchun sanatoriyalar muhim? Nima uchun bu sog'lomlashtirish ishlari bizga uchun muhim degan masala dolzarb hisoblanadi. Agar keyingi yillarni oladigan bo'lsangiz, umuman dunyoda o'zgarishlarni oladigan bo'lsak, aholini qarishi, surunkali kasalliklarning ko'payishi, shu jumladan koronavirus infeksiyasini ko'payishi natijasida aholi statsionardan keyin reabilitatsiya masalalari juda ham muhim hisoblanadi. Agar biz joriy yilni 11 oyini tahlil qiladigan bo'lsak va yil yakunlari bo'yicha natijalarimizni prognoz qiladigan bo'lsak, yil yakunlari bo'yicha O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan 160 ming odamni sog'lomlashtirish imkoniyati yaratildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti tashabbusi bilan Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan barpo etilib, foydalanishga topshirilgan Sevarsoy sanatoriyasi fikrimiz dalilidir. Poytaxtdan salkam 100 km uzoqlikda joylashgan Bo'stonliq tumanining So'lim Chimyon qishlog'i dengiz sathidan 1600 metr balandlikda g'arbiy Tianshan tog'i va Qorjantovning pastki qismida joylashgan Sevarsoy sanatoriyasi. Foydalanishga topshirilgan mazkur obyekt ham qishki ham yozgi tog' iqlimiy kurorti sifatida barpo etilgan bilan yanada ahamiyatli. Mazkur tog' iqlimiy kurorti yangi turdagi sanatoriy kurort maskani sifatida xizmat qiladi. Maskan hududi 6 gektar maydonga ega bo'lib, unda maroqli hordiq va salomatlikni mustahkamlash uchun barcha zarur sharoit va qulayliklar yaratilgan. Nima uchun surunkali kasalliklari yoki zo'riqish bor odamlarga sog'lomlashtirish muhim? Negaki, mana biz ilmiy tadqiqotlarni ko'p o'rganamiz. Shunaqa tadqiqot natijalariga ko'ra, agar surunkali kasali mavjud bo'lgan odam bir yilda o'zini sog'lomlashtiradigan bo'lsa sanator muassasalarida, unda yilda kasallikni zo'riqishi bilan bog'liq bo'lgan kasallik varaqalarini olish ko'rsatkichi 2 marta pasayadi. Davlat davolash profilaktika muassasalariga yuklama 3 marta pasayadi. Mehnat unumdorligi 1,5 marta oshadi. Ya'ni o'z vaqtida sog'lomlashtirilgan odam albatta ishlab chiqarish kuchi ham yuqori bo'ladi, natijasi ham yuqori bo'ladi. Shu tomondan nafaqat uni sog'lig'i, balkim iqtisodiyotga ham ta'sir bo'ladi. Toshkent viloyatidagi Chimyon hududining ham dam olish ham sport salomatlik maskani ekanligi, yozda so'lim oromgoh, qishda esa qishki sport turlari bilan shug'ullanish uchun qulay va gavjum hordiq manzili ekanligini hisobga olgan holda Sevarsoy sanatoriyasi go'zal va zamonaviy mehmonxona uslubida barpo etildi. Ushbu dam olish maskanida yil bo'yi tibbiy turizmni rivojlantirish uchun ham barcha imkoniyatlar mavjud. Sanatoriyamiz 6 qavatli binodan iborat bo'lib, bir vaqtda o'zida 200 nafar dam oluvchilarni qabul qila oladi. Sevarsoy sanatoriyamiz yana bir afzalliklaridan biri bu efir moylari va kislorodga to'yingan havo bo'lsa, bu nafas yo'llari kasalliklari, asab tizimi, yurak-qon tomir tizimi kasalliklariga, ikkinchi tarafdan joylashgan joyi qishin yozin dam oluvchi qabul qilish imkoniyatimiz bor. Sanatoriyamizda biz nafas yo'llari kasalliklari, asab tizimi kasalliklari, yurak-qon tomir tizimi kasalliklari, tayanch harakat tizimi kasalliklarini qabul qilib, reabilitatsiyasini amalga oshiramiz. Sevarsoy sanatoriyasi hududi keng bargli o'rmonzorlar bilan o'ralgan, iqlimi mo'tadil kontinental, atrofi tog' bilan o'ralgan bo'lib, qattiq va sovuq shamoldan himoyalangan. Sanatoriyaning davolash omili kislorodga boy shifobaxsh efir moylari aralashgan musaffo tog' havosi. Tog' daryolaridan hosil bo'ladigan tabiiy gidroionlanish bo'lib, kelib chiqishi jihatidan nafas yo'llari kasalliklari bilan xastalangan bemorlarga shifobaxsh ta'sir ko'rsatadi. Asosiy davolash muolajalari bilan birga tuzli g'or, uqalash xonalari, jihoz standartlarga javob bera oluvchi zamonaviy suzish havzasi, spa kompleksi, mahalliy va xorijiy mehmonlar uchun seminar va tadbirlarni tashkil etishga mo'ljallangan zamonaviy konferens zali mavjud. Toshkent viloyatida mana boya aytganimizdek 2-3 yil ichida 3 ta sanatoriya qurilib foydalanishga topshirildi. Ya'ni Ko'hunur sanatoriyasi, Zarkent sanatoriyasi, mana bugun
judayam zamonaviy talabga javob beradigan Sevarsoy sanatoriyasi buttigi judayam katta imkoniyatlar, yopiq suzish havzalari va zamonaviy spa salonlari va hammomlar boshqa umuman olib qaraganda yotoqxonalari, umuman davolash profilaktika xizmatlarini zamonaviy qilib yo'lga qo'yilgan. Asosiysi toza havo, ochiq tabiatda joylashganligi ham alohida e'tibor qaratsak bo'ladi. Ya'ni yana shuni aytishimiz mumkinki, bu sanatoriyani qurilib foydalanish natijasida 200 dan ortiq tibbiyot xodimlari va turli xizmat vakillariga qo'shimcha ishchi o'rin yaratilib, bu yerda 200 dan ortiq davolanuvchilarni qolaversa o'zini ixtiyori bilan kelib davolanadiganlarga ham imkoniyat yaratilmoqda. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash zarurki, kasaba uyushmalar tizimidagi sanatoriylarda joriy yilning 10 oyi davomida jami 143 mingdan ziyod mehnatkash sog'lomlashtirildi. Ulardan 62405 nafari imtiyozli va 4554 nafari bepul yo'llanmalar asosida o'z salomatligini tikladi. Mehnatkashlar va ularning oila a'zolarini sog'lomlashtirish ishlari sifati va samaradorligini, shuningdek, sanatoriylarni qabul quvvatini oshirish, ishchi xizmatchilarni sifatli sog'lomlashtirish bilan yanada kengroq qamrab olish hamda sihatgohlarda ko'rsatiladigan xizmatlar ko'lamini kengaytirish maqsadida Kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan yangi zamonaviy sanatoriylarni barpo etish, mavjudlarda kapital ta'mirlash, rekonstruksiya qilish, moddiy texnik negizini mustahkamlash, sihatgohlarni jahon standartlari talablariga javob beruvchi so'nggi rusumdagi tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlash ishlari amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan oxirgi 6 yil davomida 8 ta sanatoriy barpo etilib, foydalanishga topshirildi. Bular, demak, Surxondaryo viloyatida Termiz Marvaridi Xo'jayipok sanatoriylari, Sirdaryo viloyatida Yangi Yer sanatoriyasi, Samarqand viloyatida Abu Ali ibn Sino, Toshkent shahrida Chinobod Plaza, Toshkent viloyatida Ko'xnur, Zarkent sanatoriylari kabi sanatoriylar mana shu jumlaga kiradi. Kasaba uyushmalari tizimdagi sanatoriylar moddiy texnik negizini mustahkamlash bilan birgalikda, yangilarini barpo etish bilan birgalikda, ularni jahon standartlari talablari asosidagi eng so'nggi rusumdagi tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlash masalasiga ham alohida e'tibor qaratib kelmoqda. Buning natijasida mamlakat miqyosida kasaba uyushmalari tizimidagi sanatoriylarda tibbiy xizmat ko'rsatish, aholiga umuman xizmat ko'rsatish sifati yuqori bosqichlarga chiqdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Va aynan mutaxassislarning bu yo'nalishdagi tajribalarini yana ham oshirish, mustahkamlash maqsadida ular xorijiy davlatlarda ham tajriba almashib kelmoqdalar. Sevarsoy sanatoriyasi salomatlikni tiklash va turli kasalliklarni oldini olishga xizmat qiluvchi eng so'nggi rusumdagi zamonaviy tibbiy uskunalar, zamonaviy mebel jihozlar bilan ta'minlandi. Tashxislash, davolash xonalari tashkil etilgan bo'lib, fizioterapiya, davolash jismoniy tarbiyasi, issiqlik va suv bilan davolash muolajalari, fitoterapiya, lazer terapiya, psixoterapiya, dietoterapiya usullaridan keng foydalaniladi. Shuningdek, sanatoriy tog'li hududda joylashgani bois, fitobarda dam oluvchilar uchun shifobaxsh tog' giyohlardan turli damlamalar tayyorlanadi. Dam oluvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida madaniy ma'rifiy hamda sport tadbirlari, konsert dasturlari tashkil etiladi. Respublikamizda prezidentimiz O'zbekiston Kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan bu narsalar to'g'ri tushunilib, to'g'ri yo'nalish berilib, shu sohani rivojlantirishga ko'p mablag' tikilyapti, ya'ni bu infrastruktura rivojlantirilyapti, bu tarmoq rivojlantirilyapti. Endi biz faqat ishlab chiqarish hamda mehnatkashlarning salomatligi to'g'risida gapirdik. Buni boshqa ta'siri ham yo'q, bilvosita ta'siri ham bor. Ya'ni bu orqali biz tibbiy turizmni ham rivojlantiramiz. Yana bir e'tiborli jihat, Sevarsoy sanatoriyasi qurilib foydalanishga topshirilishi natijasida Chimyon qishlog'ida istiqomat qiluvchi xotin-qizlar va yoshlar ish bilan ta'minlandilar.